Salom bolalar, sizlar bilan men Karus Uz. Bugungi videoda bolalar, mana qaranglar, sizlarda Minecraft bug bo'lib qoldi. Короче, bugungi videoda man Minecraftga top 3 ta mod Minecraft uchun. Birinchisi. Turun turun, buni ham bolalar o'zim ishlatganman videolarimda. Пулемёт. Пулемёт ga qancha, nechalik ishlatgan? Bullet 100, degan. 556. Короче, mana raqamiga qarab topib olasizlar. Topdim, mana ekan, mana. Infinity o'qiyapmikin bolalar bunda cheksiz. Odamlar qiynashadi shular, cheksiz o'qib qo'yib qo'ysa bo'lmaymidi? Yo'qda kreativga-da endi. Ya bolalar, bu boshqa modniki bolalar, kechirasizlar. Ko'rordilar. Bola чувствительность neydi? Keyboard, короче, yangilayman. Bolalar, agar uzr turinglar bolalar, iltimos, bir soniya. Yo, bu ham bolalar montajga kesib tashlayman. Bo'ldi, mana bolalar, yangiladim. Agar bolalar sizlar faqat mana shu modni o'zini qo'ysanglarlar bo'lmaydi. Endi bolalar, bitta bu mod emasda bolalar. Faqat shu bitta o'zi modni qo'ysanglar, bu modlarni qayerdan topaman desanglar, shu videoda 100 ta like yig'sa, ya'ni shu videoda 100 ta like, keyin 10 ta obunachi kelsa bolalar, shu o'zim Telegram kanal ochaman, keyin aytaman sizlarga. Bu birinchi mod. Bu faqat bu narsalar emas. Mana bu yoqda man bu qurollar ishlatganman, faqat mana buni ishlatmaganman. 12 magum. 50 mbg, 50 mbg, mana. Qanaqa 50 mbg arzu? Ha. O'qlarni bolalar mana. Bolalar, короче, nima sen haromi video to'xtatding, narmanni ketatudiyo deb baqirayotganlar uchun iltimos bu gapimni eshitinglar. Ya'ni shu videodan 100 ta like, keyin 10 ta obunachi kelgandan keyin Telegram kanal ochaman. Unga modlar tashlayman, faqat bitta bu modlar emas va boshqa modlar. Sizlar bilgan har xil orujlar modi, bundan tashqari yana boshqa modlar. Agar bolalar, agar montaj narsa ochsam, haligini qochaman montaj narsa videolarni montaj qilib beradigan. Shuning uchun bolalar, agar montaj narsa ochsam, sizlar menga video tashlasanglar, men uni montaj qilib sizlarga tashlab beraman. Agar shuni xohlasanglar, unga ham Talina qoching deysizlar, montaj bir bala, короче, shunaqada. Va unda videoga qaytamiz. O'qlanishni bolalar o'rgatishim shart emas. Mana endi bu yerda qo'yib qo'ysanglar bo'ldi, o'qlanaveradi o'zi avtomatik. Har joyni o'qla. O'qlarni, короче, suvarak. Endi shu bo'lmayapti, mana. Bir bitta o'ldimi? O'ldi bola, o'ldi, qaranglar. 1 2 3. 1 2 3. 3. 3. Shunaqa bola odamlar o'ldirib o'ynaverasizlar. Bu top birinchi mod edi. Ya'ni birinchi mod. Endi ikkinchi modga o'tamiz. Ikkinchi mod sizlar biladigan, ya'ni bu ikkita mod, lekin bu ikkita mod, lekin ichida bitta mod bor. BMW, Mercedes va yoqilg'i, bu M5, M5 boshqa rangi, bu yana nima? M5 ni qorasi ekan. M5 qani? Qo'yil M5. U ana M5. Yo'q, o'sha nima? Ha, bunga kalit kerak-ku. O, billa. Voy, kalitdan ko'ruvdik-a, kalitni. Mana. Mercedes'ki bu. Fanari. Bola, короче, bu nima qilish tushunganim yo'q. Nima qilish kerak bunga? Mana Mercedes qo'yaylikchi, Mercedes balki minaver mana. Oh my Nima ekranga bari chiqib qoldi? Jondan yapti bola Mercedes. Yo'q, nima bola? La mana ekran ba. Короче, bola bu ekran menda emas. Mashinaga qani mashinaga o'tirish kerak. Nima bola men bular yurgizolmayapman a. Kalitim qani edi meni kalitim. Nima bir kalit yo'q, bu yerda emas kalit. Yur. Bu yurmaydi bugun. O ana. U ana bola ovozi ham chiqar ekan, balonlar ham chiqar ekan. Eshik yopilgan. Chiq. O'tir. Yop eshik. Oh my god, ana bola. Uchun bola zo'r mod, agar shu modda aytsanglar, короче, sizlar shu mod qo'shib xohlasanglar, like bosib qo'yinglar bo'ldi. Narsa solib qo'ysak qanchagacha turardi? Mana. Yopil. Eshik ochib kel. O'zinglar ham bola o'ynayverasizlar. Короче, bola men BMWda haydash bilganim yo'q, lekin mana Mercedes haydayapman. Yo, bana Bobomurod. 106 metr yo'lda bola, ungacha bola mana o'rganib turaman. BMW, bola kimdir bola BMWda haydash o'rgatsin. Mercedes-ki bu. Nimaniki? Ha, bunga bola egar kerak ekan, tushunmabman. Bola agar bu narsa bo'lsa, ot egari kerak ekan, bola bunga ot egari, tushunyapsizlarmi? Ot egari kerak. Egar. Ha, egarmi shu ya? Egar emas bu. Короче, qilich qani? Qilichni olaman. BMWlarga lekin tegmayman. Endi bu bola nom BMW nom bilan BMW bu. Sizlarga bola BMW yoki Mers. Ramen qani? Ravan. Ramen qani? Ha, mana. Tayin set pet. Komanda olish tomon kelaman. O'l, o'l, joning chuqur, o'lmaysanmi sen? Egar kerak bizga bolalar, egar jonga tegdi bu. Egar qani egar. Alo, egar, chetdamsan? Egar bugun bola chiqmaydi shekilli, egar. Egar kerak. Ha, mana egar. Блин, уже qorong'i tushibdi. Короче, bola, buni haydash o'zinglar bilasizlar shekilli. Qalay o'zim. U sandiq tushar. Короче, hammaga xayr, sog'lanmang. Короче, bo'ldi. Mana betim yo'q, уже ko'rinmayapti. Keyin videolarda betim ko'rsatishga harakat qilaman, yana bilmadim.